Salom do'stlar. LGZ saytidan yana dronlarimizni yechib olamiz. Profilga o'tamiz. Vizra bosamiz. Bu yerga 6 bosamiz. Minimal yechish 5 dron do'stlar. App'ni bosamiz. Bir dron komissiya olib qoladi do'stlar. Endi dronlarimiz kelib tushishini kutamiz. Mana do'stlar, dronlarimiz kelib tushdi. Vaqtga e'tibor beringlar do'stlar. 8:42 da kelib tushdi do'stlar. Soat 8:41 da tushgan ekan. Mana tushdi. Endi ikkinchi saytdan dronlarimizni yechamiz do'stlar. LGZ Farm botga kiramiz. Bu yerda 2 dron bor. Avvalambor dron adresimizni kopiya qilamiz. Dron bosamiz. Bu yerga depozit bosamiz. Bu yerda dronimizni kopiya qilamiz. Walletga o'tamiz. Winzdraftga bosamiz. Bu yerga minimal bir dron ekan, biz 2 dron yechamiz. Bu yerga dron adres kiritamiz. Neto 2 dron yechib bo'lmaydi menimcha. 5 dron ekan. 1 dron bossam-chi. Bilmem, bir dron şeklinde minimal yechish. To'xtang, boshqa saytga yechib ko'ramiz. Boshqa kошелек yechib ko'ramiz. Hostpay kошелегini yechaman do'stlar. Vizra bosamiz. Xo'p. Bo'lmasam bu saytdan yechib bo'lmadi do'stlar. Yana boshqa saytda yechamiz. To'g'ri kошелек adresimizni olishimiz kerak. Buning uchun Binance'ga kiramiz. Activity bosamiz. Bu yerga Ton deb bosamiz. Ton kошелек depozit bosamiz. Memo shart emas. Bu yerda pul yechishni bosamiz. Bu yerga max belgilaymiz. Mana yechib oldik. Videoni to'xtatib turaman pul tushguncha. Mana do'stlar, pulimiz kelib tushdi. Binance'ga kiramiz. Mana do'stlar, tushdi. Yakunlandi deb keldi. Bitta saytimiz to'lamadi. Ikkita saytdan pul yechdik do'stlar. Video shundan iborat bo'ldi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.